Biz dasturimizning kechagi sonida harbiy xizmatda vafot etgan askar voqeasi bo'yicha lavha efirga uzatgan edik. Eslatib o'tamiz, mazkur holat marhum yigitning oila a'zolarining murojaati asosida tayyorlangan edi. Bugun esa O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi holat yuzasidan rasmiy munosabat bildirdi va hozirda ish qaysi bosqichda ekanligi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi harbiy prokuraturasi quyidagilarni ma'lum qildi. Avvalambor marhum harbiy xizmatchimizning ota-onasiga yaqinlariga chuqur ta'ziya bildiramiz. Joriy yilning 11-yanvar kuni muddatli harbiy xizmatchimizning vafot etganligi holati yuzasidan Toshkent harbiy prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Ta'kidlash lozimki, har bir harbiy xizmatchining vafot etganligi biz uchun favqulodda hodisadir. Tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida marhum harbiy xizmatchimizning ota-onasi, yaqinlarining barcha vajlari to'liq tekshirilishi ta'minlanadi. Tekshiruv harakatlari davomida holatga doir barcha ekspertiza turlari, jumladan sud tibbiy, kriminalistika, daktiloskopik hamda balistika ekspertizalari tayinlangan. Muddatli harbiy xizmatchimizning vafot etganligi holati yuzasidan olib borilayotgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari Respublika harbiy prokuraturasi tomonidan alohida nazoratga olingan. O'tkazilayotgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari yuzasidan qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. Shuni ham alohida ta'kidlamoqchimanki, qurolli kuchlar sohasida sodir etilgan har bir holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi hamda Respublika harbiy prokuraturasi ommaviy axborot vositalari uchun hamkorlikka doim tayyor. Biz dasturimizning keyingi sonlarida ushbu voqeaning natijasi haqida xabar qilamiz.